Yoshligimda tog'am bitta ham o'yinimga kelmagan. Chunki buni sababi bor, aytganlar. Man o'yiningga borib ko'rishga arzigulik darajaga chiqqan payting o'yiningga boraman deganlar. Lekin man nasib qilmadi. Lekin har o'yin tribunaga qarab qo'yaman, tog'amni tribunadan izlayman. Chunki bu tribunada tog'am kelib ko'rishi men uchun orzu bo'lib qoldi. Baribir tog'am yo'q ekanligini his qilaman, chunki hayotimda juda katta o'rni bor edi tog'amda. Ikkinchi otam. Chunki yoshligimdan juda katta yordam berganlar. Lekin hozir o'g'illari ham juda katta yordam berishyapti. O'rnini his qildirishga uncha katta yo'l qo'ymaydi. Bu gaplarni juda ko'p aytishgan. Chunki san bo'ying kichkina, kichkina, kichkina bo'lganman. Sendan futbolchi chiqmaydi deyishgan. Lekin men o'zim har doim o'zimga ishonganman. Chunki o'zimdan o'yinimni bilaman qanaqaligini, o'zimdan qanaqa futbolist chiqishini ham ko'rib turardim kelajakda. O'shanga har doim o'zimga ishonganman.